Avvalambor assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Uchko'prik Palaxal mol bozorini tanishtiramiz inshaalloh. Bizda yaxshilar bo'ladi. Oldi sotdilari. Do'stim nech pul olibdi? Nech pul oldi hoji aka? Jinda ekan 24 aka akalarimiz. Bizda yaxshilar bo'ladi, zo'r. Ayranlar ichinglar, kel ayran o'rik sharbatdan kelinglar. Bosonlar, ey hoji aka. Assalomu alaykum. Hoji, yaxshimisiz, tuzimisiz, qandaysiz? Salomatingiz yaxshimi? Alloh kuch-quvvat bersin-a. Xo'p, aha, mutaxassislik yaxshi. Samarqand, Toshkentda o'qigan, sertifikatlar, diplomlari bor aka, ha? Inshaalloh UZI apparatlari yangi apparatingiz, ha? Alloh ziyoda qilsin. Xo'p, tekshirish, davolash, hamma ishlarni qiladi inshaalloh. Nomerlarimiz nechi? 97lik 595 95 54 vodiy bo'ylab O'zbekiston bo'ylab ham yuraverasiz. Vodiy bo'ylab, ha? Yashang, charchamang inshaalloh. Bizda yaxshilari bo'ladi. Doktorni zo'ri, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Umringiz uzoq bo'lsin, doktor, charchamang. Sarvar nech pul? Ha? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 45. 45 dan qaytdimi? Hoji aka nech pul oldi bu? Jupi 45. Ha, barakasini bersin zo'r. Nech pul olibdi? 2 millionmi? 2 milliondan ketdimi? 3dan barakasini bersin. Вообще o'ta go'zal. Nech pul oldi do'stim? 20 million bo'pti mana. Maşallah. Qanchadan bo'ldi? 2 million 500 dan. Nech pul oldi aka? Nech pul? Sotamiz. 19 21. 19 ga 21. 91lik. To'g'ri. 141 66 11. Aloqaga chiqaverasizlar. Aloqaga chiqaversin, yana bor. Bo'ldi. Chiroyli variantlar. Nech pul oldi qo'y? Puli nech pul oldi? Do'stim nech pul oldi? 24 millionga oldilaringmi? Sotilmadi. Sotilmadi. Nech pul olibdi do'stim? Sotilmadimi? Sotamiz-da keling. Nech pul oldi do'stim bu? 18 barakasini bersin. Bu qo'chqarchi. Ha? Nomerlarimiz 93lik. 93lik 560 06 11. Oh, nech pul deyapsiz? Barakasini bersin zo'r. 6,5 million. Rosa qirpichoq, rasm. Nech pul oldi Komil tog'a? Nech puldan qaytdi? Voh, chorsi ekan, ha? So'yla Qora dengiz deydi-ku. Buni onasi Qirg'izdan o'tgan, ona bola kelgan. Ha ha. 2 million 400 mingga berilmadi. Tekshirish rosa birga Keluvlarni. Rosa boqadigan variant. Boqadigan variant. Nomer aytib ketsak, nomer. 94lik. Aytavering. Mashinaman deyapti. 63 ni olgan. Barakasini bersin. Bizda yaxshilari bo'ladi. Charchama. Yashang, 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 boringizga shukr. Sog' bo'ling. Rahmat. Ikkitasi, voh, voh, voh. Ikkitasi 35. Do'stim, nech pul oldi? 35 bo'ldi ikkovi. Maşalloh, do'st. Bitta lak bosdi. Yashang. Lakga bosadi, shunga bosadi. Bosinglar. 2 million bo'ylari burug'i sotiladi. 12 million so'm bo'ldi akalarimiz. Qo'chqor nech pul oldi do'stim? 10 milliondan qaytdi. 10 milliondan. Nomerlarimiz ishqibozlariga. 88 699 88 699 39 39 dastavka bormi? Vodiy bo'ylab, ha? Ko'pmi uyda? Bor. Aka, nechi pul bo'ldi? To'yga qo'chqor. Nechi pul oldi do'stim? 23 dan bo'ldi. Hammasi ya? Ha, barakasini bersin. Hammasi 23 dan bo'libdi mana. O'ta go'zal. Mana savdogar akalar mana. Mana mana mana. Hasan aka, Ha. biznikilar hammasi berishga yeb tuxum bilan Alloh ziyoda qilsin ha kasbkorlarga. Bo'ldi bu. Yasha. Bizda uzoqlashmaysiz aka ukalarimiz. Bizda uzoqlashmaysiz Palxon bozoriga. Kelishlaringizni tavsiya qilamiz aka ukalarimiz. Layklarni bosib Umid Abdullayev kanaliga inshaalloh layklarni bosib qo'ying.